Javob solib o'sha Argentinada bo'lsalaring, короче, уже kim kapitan? Ani 10-chi raqam. Братика Рубин Донини. Короче, etib qo'y hech qaysi intervyu bermasin, короче, ko'rgani ham. O'zingizlarcha bu yerda chiqib aqlli chiqib uxlab yotdim, men chiqsam tam direktdan yuborishdi. Aka siz gapirishdi, unaq qilishdi, bunaq qilishdi debdi-da. Nima sizlar o'ylovdinglar bo'ldi, Jalol chiqib gapirmaydi yoki nima qilmaydi bu? Nima yoki futbolistlar gapira olmaydi deb o'ylaysizlarmi sizlar? Men sizlarga aytaman, sizlarni O'zbekistonga hech qanaqa foydangiz yo'q, faqat zarar qilyapsizlar futbolistlarga ham, boshqalarga ham. Chunki bizga chetda o'ynayotgan futbolistlar O'zbekistonga pul olib kirib, yordamimiz, foydamiz tegyapti, qanaqadir bo'pti. O'sha jahon chempionatiga chiqmagandirmizda, lekin baribir ham bizani sizlardan ko'proq foydamiz tegyapti. Sizlar O'zbekiston man futbolistlarini o'zlaringcha chaynab nimadir qilmasdan turib, naborot poddershka qillaring. O'zingcha ani savoti yo'q, qanaqadir jurnalist o'zingcha bitta gap gapirib, noto'g'ri gapirsa ham hali ko'rasizlar. Короче, bu bola zo'r bo'lib ketadi. Zo'r bo'lsin, muammo yo'q. Men u zo'r bo'lishiga u bola norozi emasman. Просто o'sha momentda noto'g'ri gapirganini aytaman men. Sal o'ylab ish qillaring bundan. Meni gapirishni gaping bo'lsa, короче, qanaqa podkast matkas qilmasdan chiq o'zimga. Aqling yetsa. O'zingcha o'tirib olib, 3ta 4ta olib, kamerangni yoqib olasanlar, unda nimadirlar o'zingcha fikringni bildirmoqchi bo'lasan. Gaping bo'lsa chiqlaring, короче, o'zimga. Anta o'tirib olmasdan Liboyim bilan gaplashaman, короче. O'zingdan ketmalaring, hammang o'rningni bilib yurgin. Nimaga erishgan 20 yoshlik? Nimaga erishdi? Shuncha O'zbekiston to'ldirib qo'ydi stadionni. Finalda yutdi, ana doda keldi, masalan. Ota-onalari xursand bo'ldi o'shalarni. Hammasi bittadan shu 20 yoshlik bolalar, 20 yoshlik bolalar ota-onasiga mashina sovg'a qildi, o'sha o'zini mehnati bilan o'sha bolalar. Sizlar nima qildilaring men o'tirib olib, o'sha bolalar ustiga kulib jahon chempionatiga borgan xodimingni o'zingcha menga oqlamoqchi bo'lasan bu yerda. Hech qaysi faktin to'g'ri. Nima deysan, yana kim yalanib yuribdi chempionatda? Liboyin yalingan sizlar. Xolasang dokazatsiya qilib beraman menga. Yalinganlaringni intervyu so'rab. Yo qilib beraymi, qo'yaymi yoki istoriyaga? Keyin nima bo'lasan?